Makon Fest 2022 Milliy san'at va an'analar festivali boshlanmoqda. Biz bir makon, biz O'zbekiston shiori ostida o'tkazilayotgan Makon Fest Milliy san'at va an'analar festivali 20, 21 va 22 mart kunlari Toshkent shahrining markaziy sayilgohlaridan biri Do'stlik bog'ida o'tkazilishi rejalashtirilgan. Tashkilotchilar Do'stlik bog'i, Makon TV, Turizm va Madaniy meros vazirligi, Yakkasaroy tuman hokimligi, Toshkent shahar hokimligi. Milliy san'at va an'analar festivali xalqimizning milliy an'ana va qadriyatlari, amaliy san'ati, milliy taomlari, noyob moddiy va nomoddiy merosining barcha qirralarini o'zida jamlagan yirik loyihadir. Bu birinchi an'anaviy festival hisoblanib, loyihaning xorijiy va mahalliy aholi o'rtasida katta qiziqish uyg'otayotgani yanada ko'proq mehmon va ishtirokchilarni o'ziga jalb etayotganining ham siri ana shunda. Festivalda mohir hunarmandlarning qo'l mehnati yordamida tayyorlangan ishlar ko'rgazmalari va yarmarkasi bo'lishi rejalashtirilgan. Bu bilan mahalliy va xorijiy aholi vakillarini milliy san'at va hunarmandchilik ishlariga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirish ko'zda tutilgan. Festivaldan nafaqat hunarmandchilik, balki kitoblar yarmarkasi ham o'rin egallagan. Bahor yangilanish va yasharish fasli bo'lgani uchun festival davomida bir qancha ko'rgazmali chiqishlar, sport musobaqalari, gastronomik shou dasturi, master-klasslar o'tkazilishi, shuningdek sumalak, xalim va o'zbekning barcha milliy taomlari ochiq osmon ostida tayyorlanishi rejalashtirilgan. Tayyorlangan sumalak va xalim taomlari tashrif buyurgan mehmonlar, shu bilan birga mehribonlik va saxovat uylari tarbiyalanuvchilariga ham xayriya sifatida ulashiladi. Bu festival O'zbekning barcha urf-odatlari, qadimiy tarixini o'z ichida jamlagan katta festival bo'lishi kutilmoqda. O'zbekistonning barcha viloyatlarida hunarmandlar, folklor jamoalari, kulolchilik bilan shug'ullanuvchi ustalar, milliy cholg'u ustalari taklif etilgan. Hamyurtlarimiz hamda chet ellik sayyohlar ushbu manzilga kelib, milliy o'yinlarda ishtirok etib, lapar va qo'shiqlar aytib, milliy taomlardan tatib ko'rishlari mumkin bo'ladi. Eng e'tiborli jihatlaridan biri festivalda retro avtomobillar ko'rgazmalari, milliy liboslar karnavali, milliy kurash o'yinlari, havo sharlari hamda barraklar festivali ham tadbir rejalariga kiritilgan. Tadbir 3 kun davomida bo'lib o'tadi. Festival jarayonlari Makon TV onlayn telekanalining Facebook, Instagram, Telegram hamda YouTube sahifalari orqali uzluksiz ravishda uzatib boriladi.